O, mana usta ham keldi mana. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Keling usta, keling. Keling. O, mükemmel olyapsizlar. Mükemmel olyapsizlar. Mana Hurmatli gruppadoshlar, mana Xudo xohlasa Andijon viloyati mana Baliqchi, bu shunaqami? Buloqboshidamiz. Buloqboshida mana ishimizni yakunladik. Xohlagan turinglarda qilib berishimiz mumkin. Mana Xudo xohlasa 10 yil, 15 yil garantiyalari bor. Xohlaganda moyishga, xohlaganda boshqa narsa qilsa ham bo'laveradi. Agar bir donasi tushib ketadigan bo'lsa, запаска beramiz, keyin o'rniga qo'yib qo'yaverasiz. Zuvvaynasi yaxshi, ishimizga garantiya beramiz. Xudo xohlasa mana laklarini yaxshilab qilib sizlarga topshiramiz. Buni xohlasanglar mana suv qani? Misol mana suv sepyapsizlar, mana suv sepyapsizlar. Suv sepayotganda devorlarga tegib ketganda bemalol mashinaga sepganda bemalol yuvsa bo'ladi. Mana narsa. Bu oq qora, mana bu oq qora bo'lsa ko'chada mix variantlari bor. Xohlasalar mana mix variantlari bor. Mana Xudo xohlasa mana hozir laklanyapti. Bu qo'yganda yana ham qotib ketadi. Ana o'tda yonmaydi. Bemalol mana yaxshilikka bo'lsin, o'tda yonmaydi Xudo xohlasa fasadlarimiz. Yoqish Rangi ko'ryapti. oqarib ketmaydi. O'ta go'zal bo'ladi. Bemalol murojaat qilaveringlar. Rahmat.